Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. Xabaringiz bo'lsa kerak, Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Joe Biden 15-aprel kuni, ya'ni Shimoliy Koreyada quyosh kuni bayrami sifatida nishonlanadigan kunda Kim Chen Inni yadro qurolini sinovdan o'tkazishi mumkinligi to'g'risida butun dunyoni ogohlantirgan edi. Bu safar hamma bashoratlari to'g'ri chiqayotgan Joe Biden bor yo'g'i 2 kunga adashdi, xolos. Yonhap Axborot agentligining ma'lum qilishiga ko'ra, 17-aprel kuni Shimoliy Koreya yana jahon uchun hali yangilik sanalgan mutlaqo yangi turdagi vazifalarni bajarishga xizmat qiladigan raketa sinovini o'tkazgan. Reuters agentligining qayd qilishiga ko'ra, Kim Chen Inning o'zi ishtirok etgan bu qurol sinovini o'tkazilishi nafaqat Shimoliy Koreyani o'zi uchun, balki Koreya yarim oroli uchun qiyomatning boshlanishi bo'lishi mumkin. Sababi Shimoliy Koreya 24 mart kuni hozirda faqat Xitoy, Rossiya, Amerika Qo'shma Shtatlari va Erondagina mavjud bo'lgan juda uzoq masofadagi nishonni yo'q qiluvchi ballistik raketa sinovini omadli yakunlagan edi. Bu safargi Kim Chen In qo'llagan raketa esa Yonhapning harbiy ekspertlarining fikriga ko'ra ilgarigi uzoq masofadagi nishonni yo'q qiluvchi raketaga birlashuvchi vayronkor qurol sanaladi. Fransiyaning ko'zga ko'ringan ommaviy axborot agentliklaridan biri France Press'ni qayd qilishiga ko'ra, Kim Chen In mamlakatiga qarshi joriy qilinayotgan sanksiyalardan ortga qaytayotgani yo'q, aksincha u ilhom olmoqda. Aniqrog'i, u qanchalik ko'p sanksiya qo'llanilsa, yer sayyorasiga shunchalik ko'p xavf soladigan qurollar ishlashga buyruq bermoqda. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Qadrdon vatandoshlar, sizga 300 xildan ortiq bo'lgan ko'pgina gijja turlarini tuxumigacha yo'q qiluvchi Bandex mahsulotini tavsiya qilamiz. Bandex organizmga zarar yetkazmasdan faqatgina parazitlarni tozalashda, oshqozon ichaklarda mahkam o'rnashib qolgan gijjalarni haydashda, hattoki jigarda yashovchi xavfli ehnakok gijjalarni ham tozalashda eng samarali va birinchi raqamli vosita sanaladi. 5 yoshdan oshgan bolalar va kattalar uchun Misr mahsuloti Bandex sizni qiziqtirsa, kommentariyadagi manzil orqali buyurtma bering. Eslab qoling, to'lov siz mahsulotni qo'lga olganingizdan keyin amalga oshiriladi. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul.